Ha, Damas haydayotgan boyvachchalar, bilaman, mana bunaqa пачка-пачка puli bosib olgansizlar. Kamida uylarda Tracker bosib olgansizlar. Anchadan beri Damasdan reklama qilmadim. Sog'ingandir Damas oluvchilar, работяга мужик lar minadi bu mashina, работяга мужик lar. Damas boshlanish to'lov boshqa salonga o'xshab 27, 28 million kerak emas. 24 million to'laysiz, 24 million. 2 million 700 dan 3 yilga yangi Damas счет справка bilan. Agar xohlasanglar, рассрочка ga 50% to'laysizlar, boshqa salonga o'xshab 57, 58 million kerak emas. 51 million atiga to'laysizlar, hamma xarajat ichida 22 oyga 2 million 200 dan shu рассрочка Damasdan olib chiqib ketasizlar. Hammasi счет справка bilan, mana, 96 million 932 ming zavod narxida счет справка bilan yangi Damasdan olib ketasizlar. 12 ta viloyatga, Andijonga ham, Vodiyga ham, hammaga beriladi. Bitta pastga kelasizlar, shu mashinani olib chiqib ketasizlar. Hammanglarni kutamiz Sergeli avtoda. I bring nice things.